sen çıkamazsak ne kadar? Başı daha uzun vakit çıkamazsın. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Meni otim Abror Muxtor Ali, sizlar bilan ko'rishib turganligimdan xursandman. Mana shu dargohda o'qiganman. Bu dargohni talibi bo'lganman. Va o'sha paytlarda olgan bilimlarimiz uchun bu joyda xizmat qilgan ustozlardan Alloh ajr bersin, rozi bo'lsin, o'tganlarni rahmat qilsin. O'ta g'animat paytlar bo'lganini hozir manchalik tasavvur qilmaysizlar. Sizlar hozir ne'matni ichidasizlar, faqat bu ne'mat zoil bo'lganda qadri bilinadi. Chunki ertaga tashqariga chiqsak, ko'chada yursak, biz odatda bu O'zbekiston aholisini ichida ma'lum bir million aholini ichidan ajrab chiqqan odamlarmiz. Ilm talabini ichida boshqalarga farzi kifoya bo'lgan ilm sizni bizga farzi ayin hisoblanadi. Boshqalar mustahab amalni o'rganishligi mustahab bo'lsa, bizga farz bo'ladi. Chunki nima qilishimiz kerak? Buni yetkazishimiz kerak. Bu ma'noda, bu maqsadda islom ta'limotlarining asl usullariga astoydil vaqt ajratishimiz kerak. Faqat o'zimizni ehtiyojimiz emas, ummatni ehtiyoji uchun, Allohning roziligi uchun, din g'ami uchun niyatni xolis pok qilishimiz kerak. Samimiy bo'lishimiz kerak. Bor imkoniyatimizni sarflab dinimizni o'rganishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam din yo'lidagi jihod kalimalarini ilk Makka davrida vahiy sifatida qabul qilganlar. Qur'oni Karimda jihod kalimasi va jahiduhum bihi jihadan kabira oyati Makkada nozil bo'lgan. Biz bilamiz, Makkada nozil bo'lgan oyatlarda fiqhiy hukmlar emas, ko'proq aqida masalalari bo'lgan. To'g'rimi? Jihod farz bo'lishligi, ya'ni qitoli ma'noda qurolli jang qatta farz bo'ldi? Madinada. Udina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu va innalloha ala nasrihim laqadir oyati bilan farz bo'ldi. Ungacha bu oyatlar kelgan edi. Demak, jihod faqatgina qandaydir zulmga uchraganlardan keyingina farz bo'ldi degan talqinni qilayotganlarga biz aytishimiz kerakki, yo'q. Jihod Makka davrida ham bor edi. Alloh taolo kitob bilan jihod qilishlikka buyurgan edi. Vajahiduhum bihi. Jahid amr sig'asi, amr tufidul wujub. Vojib ifoda qiladi. Qur'on bihidagi zamir Qur'onga boradi. Qur'on bilan jihod qilishlikning ma'nosi nima? O'sha mujohidlar kim? Siz bilan biz. Biz Qur'on o'qiydigan ummatmiz. Qur'on bilan ko'chada boshqa odamlar islomga xoh tashqaridan bo'lsin, xoh ichkaridan bo'lsin, obro'sizlantirishga urinadigan toifalarga muxolif tura biladigan ummat bo'lishimiz kerak. Alloh taolo sizni bizni tanladi. Siz o'tirgan o'rinda boshqa odam ham o'tirishi mumkin edi. O'sha odam sizdan ko'ra, mendan ko'ra yaxshi xizmat qilishi mumkin edi. Mana shu tushuncha bo'lish kerak bizda. Dinga zohiriy ko'rinishidan dindor ko'rinib, odamlarni nazdida o'sha zohiriy narsalarga aldanmasdan asl ma'nodagi dinning tushunchalarini yetkazishimiz kerak. Demak, asl ma'nodagi dinning tushunchalari sayos ma'noda, sayos tushunchada qolib ketildi aksar aholi. Hozir aholi soni bilan e'tibor qilsangiz, musulmonlar ko'p. 95% dan oshiqroq musulmonmiz O'zbekistonda. Lekin ilk tushunchalarda 10% odam tushunmaydi. Kimni vazifasi bor? Bizning vazifamiz bor. Bizning xizmatimizga ehtiyoj bor. Agar deydi Alloh subhanahu va taolo, sizlarga yuklatilgan vazifani qilmasanglar, o'rningizlarga boshqa bir ummatni Alloh taolo keltiradi. Ular malomatchining malomatidan qo'rqmaydi. Dini uchun Alloh va Rasulining ko'rsatmasiga amal qilish yo'lida hech narsadan qo'rqmaydi. Ularni Alloh yaxshi ko'radi, ular Allohni yaxshi ko'radi degan sifat-sifatlar.
o'sha sifatda hozir biz mukallafmiz, ya'ni bizga taklif qilingan sifat bu. Hozir vazifani bajarsak, Allohning buyruqlariga astoydil bo'lsak, yuzaki qaramasak, mana hozir suhbatga uni bahona qilib, buni bahona qilib ketib qolayotganlar borgan joyida bu suhbatdan ko'ra qimmatroq narsa olsa gap yo'q, mayli. Hech anaqasi yo'q. Lekin qimmatbaho bu mutlaq shu bugungi kunda tilloga topib bo'lmaydigan imkoniyatni tashab ketib olishlik bu samimiyatlikdan uzoq. Alloh taolo muhtoj emas. Alloh dinini yetkazishlikda sizga menga muhtoj emas. Biz muhtojmiz bu dinga xizmat qilib ajr olishlikka. Ana shu narsani e'tibor qaratishimiz kerak. Usul o'qiyapsizlar, aqida o'qiyapsizlar. Bular matnlar ming yillar davomida ahli sunna val jamoaning yengilmas matnlari. Ha? Bularni yaxshi o'zlashtirishimiz kerak. O'zlashtirish qanaqa bo'ladi? E'tibor bersangiz, tarixda ulamolar ichida o'tkirlari bahs maydonlarida o'tkirlashgan. Katta-katta ulamolar o'tgan qadimda kitob yozmagan bo'lsa, bahs maydoniga kirishmagan bo'lsa, ummat ulardan manfaat olmagan. Ummatga manfaat ilm orqali bo'ladi. Masalan deylik, mazhab boshlar. Mazhab boshlarining atroflaridagi ulamolarni sanasangiz, mazhab boshlar o'sha ulamolar orasida o'rtacha ulamolar bo'lgan. Mashhur bo'lgan, kuchli bo'lgan, lekin atrofidagilar oddiy odamlar bo'lmagan. Abu Hanifaning atrofidagi odamlarni ko'rsangiz, bosh egadigan odamlar. Imom Shofiyning atrofidagi odamlarni ko'rsangiz, tan beradigan odamlar. Hammasi. Lekin nimaga Abu Hanifaning mazhablari zafar topib ketdi? Nimaga Imom Shofiyning mazhablari shakllandi? Ulardagi maydonga kirib borish, hayotning ichidagi bahs maydonida tikka turib berish. Mu'tazila bo'lsin, xavorij bo'lsin, shi'a bo'lsin, rofiza bo'lsin, ular bilan bahs maydonida yengilmasdan kalta kelsa ham turib berish ularni maydonda turishligiga sabab bo'ldi. Bu o'rnak bo'lish kerak, biz turib berishimiz kerak. Dunyoda yasharkanmiz, rizqimizdan tashvish yo'q. Alloh taolo yetkazadi. Inshaalloh, uning kvartira masalasi bo'lsin, oziq-ovqat masalasi, kiyim-kechak masalasi. Bu narsalarni Alloh taolo zimmasiga olgan. Umma min dabbatin fil ardi illa ala Alloh rizquha. Alloh taolo o'rmalaydigan yer yuzida nima borki, ularni zimmasiga olgan. Rizq Allohning zimmasida. Uni bahona qilib buni tashab qo'ymasligimiz kerak. Biz ham sizlar singari hali ham talabamiz, qandaydir ust partadan gapirayotganim yo'q. Sizlarning ichingizdagi sizlarni ham dardinglar sifatida gapiryapman. Birodarimiz, mana shu vazifani, mana shu karvonda yo'lchilarimiz. Bu karvonda bir-birimizga yordam berishimiz kerak. Ummat mutlaq jamoa sifatida kuch tashkil qiladi. Bitta odamdan hech narsa chiqmaydi. Ummatni ichida hamma ilm. Sizda bor ilmmi, bu kishi bunda bor ilmmi, men bilmayman. Hammamiz o'rtaga xizmat ma'nosida o'zimizni iqtidorimizni qo'yamiz. Shunda Alloh subhanahu va taolo nusrat beradi. Bo'lmasa ixtiloflar ummatni ichidan tashidan yeb yotibdi. Pul tikib yotibdi ixtilofga. O'sha hozirgi kundagi ixtilof uchun qo'liga qurol olgan yoki ijtimoiy tarmoqlarda o'tirib olganlarning deyarli aksari pulga ishlaydi. Yoki riyosatga ishlaydi. Shu ishni orqasida riyosat bor deydi. Masalan, xilofatni o'rnatamiz. Men deydi, naqib bo'laman, falonchi bo'laman, pistonchi bo'lasan, bu bizning ishimiz deydi. Siyosiy, riyosiy maqsadi bor. Bizchi? Biz hamma narsamizni sarflab, dinni himoyasi, ulamolarni himoyasi, imomlarimizni himoyasiga turishimiz kerak. Bizga bu din orqali qanaqandir riyosat, qandaydir zohiriy narsani maqsad qilmasligimiz kerak. Bu ixlos boblarida o'tadi. Bugungi mavzu o'zi takfir ma'nosida gaplashmoqchi edik. Takfir bugungi muammolarning bir qancha sirasida turadi va shu takfirning orqasidan kelib chiqadi ko'p muammolar. Jihod haqidagi muammolar ham takfirdan kelib chiqadi. Takfirdan foydalanadi jihod. Bugungi kunda jihod deb nomlab qurolli jinoyatga chaqirayotganlar sizni bizlarni kofir deb e'lon qilgan. Kofir, O'zbekiston xalqi hammasi kofir. Ularning qoni, moli halol. Kelinglar u yerdan chiqib ketinglar.
Masalan, Rossiyaga borgan, yangi namoz o'qib ibodat endi boshlagan odamlarga ilk ta'limotlar O'zbekiston aholisiga nafratlantirish bilan boshlanadi. Birinchi ota-onasidan nafratlantiradi. Ota-onang benamozmi? Odam emas ular. Kofir mana hadis turibdi. Ha? Al-farqu baynal mu'min wal kafir tarku solah. Hadis turibdi misol uchun. Yoki mushriklar haqidagi oyatlarni o'qing. Siyosiy jarayonlardagi eng xatarli qurol nima bilasizmi? Siyosatda eng xatarli qurol nafrat. Sizdan nafratlantiradigan odam tarbiyalab olsa, xohlagan qurolni yasaydi keyin sizdan. Otasiga nafrati bor, imomlarga nafrati bor. Shunaqa odamlar bilan ko'p gaplashganman-da, ular shunaqa bo'lib qoladi. Mutlaq O'zbekistonni hammasini ko'rsa nafratlanadigan, imomlarni hammasini saroy mullasi deydigan, xoin quloq deydigan nafratlanib qolgan. Ular shunaqa tarbiyalar. Endi ulardan nafratdan ikkinchi etap shularga qarshi gapirtirish, uchinchi etap qurol ko'tarish, to'rtinchi etap borib o'ldirishgacha boradi. Tariximizda bo'ldi. Imomlarning ro'yxatini tuzib o'ldirishga keldi odamlar. O'zbek musulmonlar dinning qaysi usulida bor? Men musulmonman deb turgan odamni zohirida kofir deb uni o'ldirishlikka qaysi usulda bor? Shariatning birorta maqsadlarida yo'q. Ular qaysi oyatni dalil qiladi? Moida surasida 3 ta oyat bor. Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun. Kim Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmasa, ana o'shalar kofirlardir. Deyapti. Mana shu oyat ularni dalillari. Ular nafrat orqadan bu oyatni dalil qilib hammamizni kofir deyishyapti. Vaholanki e'tibor bersangiz, oyat karimani o'tta dosqa yo'q ekan, oyat karimani yozib tahlil qilsangiz, u oyat bilan sizni bizni kofir deyatganlar o'sha usulda o'zlarini ham kofir deyishyapti aslida. Oyatni ma'nosini ko'rsangiz, o'zlarini ham kofir deyapti. Chunki وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهْتَ İkide am kelime var. الْعَمْ وَمَنْ Degi men kelimesi nemeni ifade kıladı? Amını ifade kıladı. Am neçtür? Üçtür bunadı. Üçtür. الْعَمْ mutlak الْعَمْ يُرَادِ بِهِ الْخُسُوس الْعَمْ Shu. Omdan ko'zlangan mutlaqlik bor. Omdan ko'zlangan maxsus om bor yoki undan ixtisosni qasd qilingan om bor. Bu yerdagi omni qaysinga joriy qilamiz desa, ular nima deydi? Mutlaqlikka deydi. Va mandan murod mutlaq kim bo'lishdan qat'i nazar kofir bo'ladi deydi. Hop, kim o'sha gapni gapirayotganlar Allohning hukmi bilan hukm chiqaryaptimi hozir? Ha? Yo'q. O'zi ham kofir bo'lib qoladimi shunda? Ha, oldin boshqalarni kofir deyishdan oldin bu usulga ko'ra o'zini ham kofir deyish kerak. Sen ham bunaqa qilmayapsan-ku. To'g'rimi? Endi ikkinchisidagi bima anzalallohdagi mayam umum. To'g'rimi? Umum kalimasi. Bu ham mutlaqmi, sen mutlaq deydi ular. Bunda o'ta xatarli gap bor. Alloh nozil qilgan hamma narsa bilan hukm qilish kerak demoqchi. Payg'ambar alayhissalom hamma narsa bilan hukm qilmaganlar. Tavrot bilan hukm qilmaganlar, Injil bilan hukm qilmaganlar, Ibrohim alayhissalomga tushgan sahifalar bilan hukm qilmaganlar. Demak, Rasulullohni ham kofir deyapti ular bu xususda, to'g'rimi? Omni mutlaq ma'noda madagi kalimaning om mutlaq deb ma'no aytadigan bo'lsa, payg'ambar alayhissalom ham kofir degan bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom Qur'oni Karimning hamma oyatlari bilan bitta masalaga hukm qilmaganlar, o'sha masalaga tegishli o'sha oyat bilan yoki o'zlarini o'zlariga xos bo'lgan hadis bilan yoki ijtihod bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ba'zi masalalarda ijtihodlari bor. Dehqonchilik masalasida ijtihod qilganlar. Xurmoni changlatayotganlarga nima qilsa changlatib Alloh bersa bo'laveradi deganlar. Bo'lmagan o'sha yil.
keyin nimaga mana shunaqa bo'ldi deganda, men ham dehqon emasman axir, dehqonchilikni dunyo ishini o'zinglar yaxshi bilasizlar deganlar. Bu payg'ambar alayhissalotu vassalomning bashariy taraflari. Bima anzalallohdan ko'zlangan murod, o'sha odamlar har bir hayotini Allohning nozil qilgan hamma vahiysi bilan hukm qilishlikni da'vo qiladi. Bu mutlaq mana ilmiy tomondan o'zi dalilni o'ziga o'zlari radde berib turibdi. Mana shu narsalarni biz bilib, o'rinni, maydonni to'ldirishimiz kerak. Shariatga o'zicha hukm aytayotgan, shar'iy nuqtai nazardan o'zicha fatvo aytayotganlarga biz ilmiy asosda raddiya berishimiz kerak. Raddiyasiz islom dini bugunga qadar kelmagan. Birorta ulamo yo'qki raddiya yozmagan bo'lsa. Birorta ulamo yo'q. Biz tanigan olimlardan birortasi yo'q. Botil ahllarga raddiya yozmagan. Hamma yozgan ya'ni. Abu Hanifa radhiyallohu anhu'ga tegishli deyotganimiz Fiqhul Akbar to'laligicha raddiya. Mahsiga mahs tortishlikni joiz deb bilamiz. Degani nima degani? Aqidada nimaga buni gapiryaptilar? Aqidada fiqh yo'q, fiqh emas-ku, to'g'ri? Biz shiya emasmiz demoqchi edi. Shiyalar mahsiga mahs tortishlikni joiz deb bilmaydi. Ular oyoqqa mahs tortadi. Raddiyami? Raddiya. Iso alayhissalomning nuzulini haq deb bilamiz. Raddiyami? Raddiya. Jannat jahannam abadiy deb bilamiz. Raddiyami? Raddiya. Boshqa toifalarga raddiya. Buni sharhida hamma kimga qanaqa raddiyalarni ko'rib turibmiz. Demak, ulamolarning usuliga ko'ra, bugun o'sha raddiyalarning muxoliflari maydonda. Xavorij ham turibdi, Mu'tazila ham turibdi, Shi'a ham turibdi, Murji'a ham turibdi, maydonda turibdi hammasi. Qadariylar ham bor. Hamma kim bo'lishidan qat'iy nazar, biz o'shalarga zamonamizdagi eng dolzarb mavzular yuzasidan raddiya beradigan qobiliyatga ega bo'lishimiz kerak. Hozir sunnat inkorchilari bor. Bular 100 yil, 120 yil atrofida oldin chiqqan edi, paydo bo'lgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'z davrlarida hadis sharifda aytganlar. Shunday vaqtlar keladi, o'sha kursisiga o'tirib olib, piyastan olib, Qur'onda nima kelgan bo'lsa shu halol, Qur'on nimani aytmagan bo'lsa u aytilmagan, Qur'onda boriga ergashamiz, boshqa narsa aytmaydigan gapni gapiradi deganlar. Ma'di yarka yakrabmi degan sahoba bordilar. Kimida? Ma'di yarab. Shu kishidan rivoyat. O'sha jamoat bor hozirgi kunda. Sunnatni inkor qiladi, hamma narsa Qur'onda deydi. Lekin bizga Qur'on yetadi deydi, bir soat gapiradi, Qur'ondan hech narsa yo'q, faqat o'zining gapini gapiradi. Ha, senga Qur'on yetsa, Qur'onni o'qib qo'yaver bo'ldi. To'g'rimi? Nima qilasan ma'no ayti bunga? Maqsad bor, siyosiy maqsad bor. Qur'on bizga yetadi degan maqsadga odamlarni ergashtirib, Qur'ondagi ma'noda biz aytgan gapga ergashsan degan da'vosi bor ularni. Ana shu da'voni chilparchin qilish uchun biz Qur'onning hujjatligi, sunnatning hujjatligi, ulamolarning ijtihodining hujjatligini isbotlay oladigan qobiliyatga ega bo'lishimiz kerak. Bugun bu joyda o'qishlik imkoniyatimiz bor. Ertaga bu ilmni sarflash imkoniyati qoladi xolos. O'qish juda qiyin bo'ladi. Shuning uchun bugun o'shandan foydalanishimiz kerak. Firqalarning deyarli barchasi siyosiylashadi. Islomni bizga siyosiylashtirish, ya'ni siyosiy degani nima? O'zi islom siyosat emasmi deb mutlaq ma'noda odamlar buradi. Islom siyosat, boshqaruv ma'nosida islom o'zining siyosati bor. Lekin men aytayotgan siyosat bu islomdan foydalanib o'zining boshqaruv sistemasini qurish uchun maqsad qilayotgan odamlar firqa tuzadi. Hozir Yevropaga borib, islomga zid islom nomidan bitta toifani gapirsangiz, pul tikadi sizga Yevropa. Ofislarni qilib beradi, atrofingizga odam to'plab beradi. Nima uchun? Islomni zaiflashtirish, ichkaridan ixtilof qilishlik uchun. Dushman pul tikadi. Hizblarga kim pul tikyapti? Xavorijlarga kim qurol beryapti? Kim ularni qo'llab-quvvatlayapti? Hammasida siyosiy maqsad bor orqasida. Hozir 8 mingga yaqin IShID jangarilarini
Germaniyaga kirgiz deb Tramp aytayapti, Germaniya qabul qilmayman deyapti. Xullas katta muammo. Qayerga borsa bular muammo. Ulardan foydalanish uchun dindan o'z maqsadida foydalanmoqchi bo'lgan odamlardan jamoa tuzilgan. Siyosiylashgan din emas ularda maqsad. Ularda maqsad siyosiy boshqaruv sistemiga ega bo'lish. Mana shu narsalarga aldanmaslik kerak. Aldanayotganlarni biz nima qilishimiz kerak? Ko'zlarini ochishimiz kerak. O'sha ma'noda, demak, jiddiyroq mavzuga qarashimiz kerak. Inshaalloh bir-birimizga yordamlashib, xabarlashib turaylik. Ijtimoiy tarmoqlarda mana Ma'hatni Telegram kanallari bor, sayti bor, ko'p imkoniyatlarimiz bor. Qo'lida imkoniyati bor odamlar bo'lsa, maqolalar qilinglar, hadislar tarjima qilaylik, qo'yib boraylik, tarjima guruhlarini qilaylik, tuzaylik. Bir-birimizga shu ma'noda din yo'lida ko'maklashaylik. Inshaalloh buni ajri bo'ladi. Buni katta, juda katta foydasini, manfaatini ko'rasiz. Keyin dars olyapsizlar mana, darsda ko'pchilik eshitadi, zihniga suyanadi-yu, yozishni ko'p yo'lga qo'yish kerak. Yozish juda ham katta foydasi bor. Inson ko'zidan, quloqidan o'qib, og'zidan ilm oladi. Lekin qo'lda olgani juda katta foydasi bor. Hamma fanni yozinglar, hammasini. O'qigan kitobingiz iloji bo'lsa, hammasini tarjima qiling, o'tirib. Chunki biz maydonni to'ldirishimiz kerak. Alloh rahmat qilsin ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni. Bizni tilimizdagi manbalarni to'ldirib tashadilar. Lekin baribir ehtiyoj bor. Yangi uslub, yangi dolzarb yo'nalish ehtiyoj bor. Mana Hujjatu Sunna mavzusi o'zbekcha kitob yo'q hozir. Sunnatning hujjatligi to'g'risida kitoblar ko'p o'zi. Juda ko'pchilik bunaqa kitob yozgan, lekin bizda o'zbek tilida yo'q. Buni qilishimiz kerak. Xavorijlarning tarixi to'g'risida batafsil yordam bergan kitob yo'q. Tarixni bilmasak, bugun qattan kelib chiqqanini tushunmay turibdi odamlar. Tarixni biz tarjima qilib, bu ma'noda harakat qilishimiz kerak. Umr oz. Kim qancha yashaydi, hech kim bilmaydi. Lekin shu eng tillo davr, oltindan qimmat davrda bu narsalarda foydalanib qolishimiz kerak. Xo'p. Mavzuga aloqador savollar bo'lsa, gap savol javob qilamiz. Sizlarni zeriktirib qo'yish maqsadim yo'q. Ustoz, keldingizmi? Tayin istamiz. Inshaalloh. Mana kel, ko'rmayapsizmi? Kelib turibman. Yo'q. Endi ko'p kelib ketayotganingiz ko'rganmiz-ku, lekin darslar, vazifalar olib berdi. Mana, mana shu vazifani gaplashyapmiz hozir. Haftada bir marta bo'ladigan vaqtmi, inshaalloh? Yo'q, har kuni ham qilamiz xolos. Endi hozir safarlar chiqib qolyapti. Haftada hozir 2 kun rejamiz bor, yoki har seshanba reja bor. Dolzarb mavzularda kim meni suhbatimda senzura yo'q. Kim meni suhbatimda qandaydir siyosiy bosim yo'q. Sof iymoniy birodarchilik suhbatini qilamiz. Islom haqida gaplashamiz. Xatolarimizni ochiq-oydin o'rtaga qo'yib muhokama qilamiz. Bekitmaymiz, yashirmaymiz hech narsani. Islom haqida gaplashamiz. Chunki maydonda haqiqiy islom turgandagina bid'at chekinadi. Islomni berkitsangiz, o'rniga bid'at kirib keladi. Jaholat kirib keladi. O'sha narsadan bizni suhbatimizda yo'q bunaqa narsa. Xatolarimizni tan olamiz. Ochiqmiz, suhbatga, bahsga ochiqmiz. Hech qachon orqadan gapirishlikka toqatimiz yo'q. Masalan, biz haqimizda eshitgan odamning gapini eshitib yozayotganlar bor-da, o'zimiz bilan gaplashmagan. Mana yuzimizda o'turibmiz. Nima muammo, nima savol, nima bahs bo'lsa, hech qachon qaytmaymiz orqaga. Bahslashamiz, gaplashamiz, xatolarimiz bo'lsa to'g'rilaymiz. Agar xato tushunchadagi odamlar bo'lsa, shariatga ergash deymiz. Masalan, hozir men gapiradigan gapimga, sizlarga mana bu ishni qilinglar degan gapimga oyatdan dalil keltirmasam, hadis sharifdan dalil keltira olmasam, sahobadan, salaf ulamodan bu gaplarimga dalil keltira olmasam, gapimga ergashmanglar. Birortasiga meni gapim shariat emas. Shariat o'zining asoslari bor. Qur'on, hadis sharif, salaf ummatning fahmi. Shu asosda gaplashamiz. Har doim suhbatimiz shu bo'ladi. Dolzarb mavzu, masalan, takfir mavzusida
o'tirib qolib 5 soat 6 soat to'xtamay gapirishimiz mumkin. Lekin biz ilmiy asosda o'tirib, muammolarning dolzarb joyini, qaynoq joyini hal qilishimiz kerak. Nima tushunmovchilik bo'lsa, beringlar, savol beringlar. Jihod mavzusi bo'lsin, hijrat mavzusi bo'lsin, alvalo valbaro mavzusi bo'lsin. Hozir Saudiyani o'zida o'sha Salmon, Shahzoda Salmon intervyu beriyotdi hamma yoqqa. Biz butun dunyoni vahobiylikka to'ldirib muammo qildik deb. O'zi. O'sha vahobiylik deydi, ular o'zi aytibdi vahobiylik degan tushunchani men qo'ymaganman bu nomni ularga. Eshitilishi xunuk. Ular o'zlari qo'ygan. Muhammad ibn Abdul Vahhobning ideologiyasi Saudiya mamlakatiga davlatning ideologiyasi sifatida qabul qilingan. Usmoniy xilofatini ideologiyasi nima edi? Hanafiylik edi, mazhabda, fiqhda, aqidada nima edi? Maturidiy edi. Ana shu Maturidiylarni ahli bid'at deb bular Muhammad ibn Abdul Vahhobning tushunchasini tiqishdi. Siyosiy maqsad bor edi o'sha paytda ham. Angliya bunga katta quvvat kuch bergan chunki bu xilofat bilan urushib turgan paytida borib ularga taklif qilgan. Sizlar xilofatga yordam bermalaring, alohida davlat qilib beramiz senga deyishgan. Mana ideologiyaga Muhammad ibn Abdul Vahhob tuppa tuzuk ilmli bola ekan deyishgan. U kishining kitoblarini yozganlar Usuli Salosa, Navoqizul Islom al-Ashara qilib. Ularni Qur'on va hadisdan ko'ra ko'proq murojaat qiladigan kitoblari shular. Navoqizul Islom ularni qo'lidagi qilich. O'tta 10 ta narsani sanagan. Ha? O'sha 10 ta narsa bilan inson iymondan chiqadi. Xuddi tahorat sinadigan narsalar bor-ku, Navoqizul Vuzu borga o'xshagan, Navoqizul Islom ham bor deb shuni misol qilib keltirgan. Bugungi ba'zi ulamolarimiz aytadi, hammasini tahlil qilsangiz, ma'lum jihatdan to'g'ri xolos, uni umumiy ma'noda ishlatib bo'lmaydi. Masalan, kofirga muhabbat qilish kufur degan. Navoqizda bittasi. Kofirga muhabbat qilish kufurmi? Asli olganingizda to'g'ri qoida, lekin mutlaq qoida emas. Nimaga? Chunki payg'ambar alayhi salatu vasallam ham ba'zan kofirlarga insoniy muhabbatlari bo'lgan. O'tdagi kufrdan murod kofirning kufriga muhabbat qilish kufur. Buni qaytlamagan ular. Umumiy qilib qo'ygan. Kofir bilan savdo qilsangiz ham, u bilan yaxshi salomalik qilsangiz ham kofir deyiladi. Qur'oni Karimda Alloh taolo nima dedi? Innaka la tahdi man ahbabta. Walakinalloha yahdi man yasha. Albatta siz o'zingiz muhabbat qilgan zotlarni hidoyat qila olmaysiz dedi. Mufassirlar mutlaq ijmo bilan aytishgan bu kim? Abu Tolib musulmonmidi? Yo'q. Payg'ambar alayhi assalomga Alloh taolo siz muhabbat qilgan kishi deyapti. Rasululloh muhabbat qilganlar Abu Tolibga. Insoniy muhabbatlari bo'lgan. Rasululloh kofirmilar endi? Navoqiz islomga ko'ra? Bo'lyapsizmi? Ideologiyani yomon qilishgan. Yana bittasi bor, nima deyishgan? Kofirga yordam berish kufur degan. Navoqizda yana bittasi shu. Kofirga yordam bersa kufur. Bu ham mutlaq emas-da. Uni ham shartlari bor. Abu Balta'ah degan sahoba bo'lgan. Badr g'azotchisi. Bilamizmi kishining tarixini? Badrda ishtirok etgan odam. Alloh taolo Badrdagi odamlarga if'alu ma shi'tum dedi. Xohlaganinglarni qilinglar dedi. Jannatga kiradi. Badr g'azoti mag'firat qilingan zotlar. Hudaybiya sulhiga xiyonat qilgandan keyin mushriklar payg'ambar alayhi salatu vasallam 10 minglik askarni jamlab sahobalar bilan Madinaga, Makkaga fath uchun yurish boshlashni reja qilganlar. Shunda Abu Balta xat yozadi oilasiga. Makkadagi oilaga. Ehtiyotinglarni qilinglar, biz boryapmiz. Strategik harbiy strategiyani buzib qo'yadi bu kishi. Fosh qilib qo'yadi. Alloh taolo vahiyni nozil qiladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga xabar ketdi ushlang degan. Hazrat Aliyga ikkita odamni qo'shadilar, bor olib keldilar. Cho'ri ayol borib olib kelib, ba'zilar sochida, ba'zilar o'sha avrat a'zosiga bekitib olib ketyapgan bo'ladi. Ochsalar Abu Balta'ni xati.
chaqiradilar. Sahobalardan ba'zilari kallasini olib tashlaymiz deb darrov turishadi. Yo'q, Ahli Badrku deydilar. Vaholanki kimga yordam beryotuvdi? Kofirlarga yordam beryotuvdi. Abu Balta ana Rasululloh nima dedilar? Ey, bu Badr ahlidan dedilar. Mana shunga o'xshab sekin tahlil qilib chiqsangiz, bizni ulamolarimizning Ahli Sunna val Jamoaning 1400 yildan beri kelayotgan usullarining g'alabasini ko'rasiz. Bular 100 yillik xolos. 100 yillik siyosat uchun yozilgan kitoblar. Biz shunda ham ularni behurmat qilmaymiz. Alloh rahmat qilsin deymiz. Ijtihod qilgandir, zohiriga ko'ra musulmon deymiz. Lekin ulamolar, aksar ulamolar havorij deydi ularni. Ular taxtga kelganda Madinada qon oqqan, ko'chalarda qon oqizishgan. Taxtga kelib o'tirib, taxtni egallaganda juda katta ishlarni qilishgan. Hozir shu gaplarni o'sha yerda gapirsangiz, qamalasiz. Qamalasiz. Shunaqa darajada siyosiylashgan. Hozir tan olishyapti. Mana shu fikrning zararini butun dunyo totyapti. O'sha fikr bor-ku, Navoqizul Islomdan o'sib chiqqan fikrning zarari butun dunyoni islom terrori, diniy ekstremizm degan jumlalarga sabab bo'lyapti. Islomda terror bormi? Yo'q. Islom o'zi nomi islom bilan islom. Buni ham xas qo'shlab shunga urg'u berib mavzuni shunga joriy qilishlikka urinmasligimiz kerak. Islom har doim qo'lni ko'ksiga qo'yib turadigan din emas. Islomga hujum bo'lsa, u jangga ham tayyor. Mudofaa jihodi bor, to'xtamaydi hech qachon qiyomatgacha. Islom quvvat dini, izzat dini, tavozu dini, xorlik dini emas. Buni hammasini bir maromda, hammasini bitta joyga olib kelib tushunish kerak. Afatu'minuna bi ba'd al-kitobi va takfuruna bi ba'd. Alloh taolo ahli kitoblarga, bizdan oldingi ummatlarga kitobning ba'zisiga iymon keltirib ba'zisiga kofir bo'lasizlarmi deb ta'na qilgan. Mana shu usul shu. Bir mavzuda mutlaq hamma oyatlarni o'sha mavzuga tegishli hadislarni hammasini olib kelib, keyin xulosa qilish kerak. Mana shu xulosaga borib qolmaslik uchun ular tezlikda butun ijtimoiy tarmoqlarni to'ldirib, bitta oyatni gapirib, shu oyat bo'yicha olg'a deyishyapti. O'sha xavorijlarni ishi toifalarning arab da'vatchilarining shunga gapi bor. Ularning uslubi o'zbekchaga tarjima qilsangiz, bizning bugungi o'zbeklar o'shandan ta'sirlangan bir xil uslub bularniki. Keyin kalla ham bir xil. Juda ishlaydigan kalla emas ularda. Qotib qolgan kallalar. Nima deydi? Imomlardan hech narsa so'rab o'tirmaylar. Imomlar ma'lumlar. Nafratlantirish kerak-ku. Imomlardan hech narsa so'rab o'tirmaylar. Ahli ilmlardan hech narsa so'rab o'tirmaylar. Arabchani bilasizmi? Ha, bilaman. Arabmisan? Ha. Qur'onni och. Jihod oyatlarini o'qi. Bo'ldi, shunga ko'ra kelaver deydi. Qanaqa qilib tushunadi bitta odam? Qanaqa qilib tushunadi? Qur'on Karimning bog'lamlari bor. Nima uchun nozil bo'lganligi to'g'risida katta-katta hikoyalari bor. U hikoyasi bo'lmasa, Qur'onni qanaqa qilib bog'laydi bir-biriga? Bu uslub bilan qanaqa qilib din, yangi din tuzadi? Mumkin emas-ku. Ko'p joyda misol keltirganman, buni o'sha itqonda ham keltiradi, misol tuzadi. Qur'onning oyatlarining har biri bir-biriga uzviy ma'noda bog'liq. Faqat u bog'liqlikni sababi nuzuliga ko'ra yoki hadisga ko'ra tushuniladi. Ular bo'lmasa, biz tushuna olmaymiz. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim. Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Duhoga qasam. Ha? Wal-layli idha saja. Tunning o'sha qamrab oluvchi tunga qasam. Ki Robbing seni tark qilib tashlab qo'ygani yo'q. Nima aloqasi bor? Zuhoga qasam deyapti-da, kechaga qasam deyapti-da, Robbing seni tashlab qo'ygani yo'q deyapti. Zohirdan o'qib ko'rsangiz, aloqasi yo'qmi? Aloqasi yo'q. Qanaqa qilib bog'laymiz? Qur'on nima aloqasiz narsalarni gapirib turib, og'ziga kelgan gapni gapirib yuboradigan kitob emas u.
Bunun sebebi nüzulü ne miydi? Oyat sebebi nüzulü ne miydi? Vahiy geldi, ikra düştü. Arkasından Müzzemmil Müddessir düştü. Kim tohtadı. Vahiyge iştiyak aşırış için Allah Teala vahiyi tohtatıp koydu. Peygamber aleyhissalatu vesselam keçeler uykuları kaçtı. Tonga kadar vahiyini kuttular. Keler mikin de. Hatta çoşkak geçe intizar bulturandılar. Allah Teala ne kıldı? Uşa bilen kasam işte. Uşa siz keçesi bilen uykulamayı dururken keçe var mı dedi. Uşa enge kasam dedi. Bağlamı var mı? Var. Sebebi nüzulünü bilip bağlayabiliriz mi? Bağlayabiliriz. Çoşkakke kadar uykulamazdan termildiniz ki dedi. Uşa enge kasam ki Rabbiniz sizi takip koyduğunu yok, taşlak koyduğunu yok dedi. Mana bu bog'lan bo'lmasdan turib biz oyatlarning uzviy ma'nosini qattan bilamiz. Bilmaymiz. Endi faqtulul mushrikiina haythu wajadtumuhum oyatini olib, mushriklarni qayerda bo'lsa o'ldir deb. Mushrik kim deganda Navoqizul Islomdagi bitta matnni keltirib, mana shular mushrik deb oyatdan foydalanayotgan qanaqa badmoq odamlar. Islomga nima aloqasi bor bular? Siyosatchilar ki bular mutlaq islomdan din furushlik qilayotgan odamlar ki to'g'rimi? Buni biz aytishimiz kerak, birodarlar, buni biz yetkazishimiz kerak. Odamlarga bu maydonni to'ldirib berishimiz kerak. Chunki biz qilmasak, Alloh taolo hali aytganimdek bizga muhtoj emas, o'rnimizga boshqa odam keltiradi, bizdan hisob so'raydi. Senga berganidim-a, atrofingga ahli ilmlarni to'plab qo'yganmidim? Qur'onimni, hadis shariflarni o'rganadigan imkoniyat qilganmidim? Ota-onang senga sharoit qilib berganmidi? Seni o'rningga falonchilar kelib o'qishi mumkin edi, sen o'tirganmiding? Endi sen javob berasan deydi. Haqqi bormi? Haqqi bor. Alloh taolo adolatiga olsa qiynalamiz. O'sha fazliga intilish uchun fazlga harakat qilishimiz kerak. Bor imkoniyatimizni sarflab, qo'ldan kelgancha och qolamizmi, qiynalamizmi, hozirgi sharoitda imkoniyatni to'ldirishimiz kerak. Maydonga chiqishimiz kerak. Sizlarni ko'p vaqtingizni olgim yo'q menam. Lekin suhbatga ishqibozligim bor. Sizlarga o'xshagan ahli ilmlar bilan o'tirib suhbatlashish fazilat. Savol bo'lsa beringlar. Qani bismillah. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zi ulamolarni uslubiga e'tibor beradigan bo'lsak, aslida o'sha davrdagi firqalarga qarshi raddiyalar tarzida aqida kitoblarini yozishganini ko'rdik. Shuning uchun masalan ba'zi bir firqalar bugunga kelib yo'q bo'lib ketgan. Masalan, Mu'tazilalar olgan bo'lsak, bugungi kunda yo'q bo'lib ketdi, lekin o'rniga mustashriqlar yoki masalan turli xil islom o'qituvchilaridan qur'oniylar, o'zining ideologiyasini yo'qotgan oqimlar ko'paygan. Bugun kunda bizga aqidani aslini o'rganib olganimizdan keyin o'sha eski kitoblarni o'qiganimiz yaxshiroqmi yoki bugungi kunda ularga ya'ni bugungi oqimlarga qarshi yozilgan ulamolarni, muosir olimlarni kitoblarini o'qiganimiz bizga qulayroqmi? Ya'ni aqidani aslini o'rganib, ularga raddiya o'rganganimizdan yoki eski kitoblarni o'rganganimiz. Rahmat, yaxshi savol beryapsiz. O'sha ya'ni yuqorida biroz ishora qilib o'tib ketdim. O'zi aslida ilmni usullari ko'p, qanaqa olishligini. Zamonaviy usul, eski usul, turli xil usullari bor. Eng ma'qul usul har bir fandan matn yodlash o'zi. Matnni o'zini yodlash, imkon qadar o'sha matnning sharhini, tarixiy sharhlarini o'qish foydadan xoli emas. Lekin o'sha kifoya emas. Bu birodarimiz aytayotgan gap o'ta muhim. Zamonamizni ham o'rganishimiz kerak. Zamonamizdagi holat vaziyatlarga baho berish uchun bugungi muosir ulamolarimizni ham sharhlarini o'qib o'rganishimiz kerak. Lekin bu qadimgi ulamolarimizning sharhlarini o'qimaslik o'rniga bo'lmaslik kerak. Chunki Mu'tazila bugun yo'q nomi bilan desakda, lekin asoratlari bor. O'sha mustashriqlar bo'lsin, bugungi kundagi qur'oniylar bo'lsin,
har turli toifalar, hatto dahriylar bo'lsin, usul ma'nosida islomga ta'na qilayotganda qadimda o'sha qoldirib ketgan asoratlari, toifalarning asoratlaridan foydalanadi. Mutazilaning bugungi kundagi usullarini qilayotganlar bor. Qur'oni Karimni mahluq, mahluq masligi to'g'risida tortishayotganlar bor. Shularning bahslarini mukammal tushunish uchun tarixini bilish kerak. Nima degan ular? Sifatlar to'g'risida nima degan? Kalom ilmida nima qayerida ularning xatolari bo'lgan? Uni biz yaxshi o'zlashtirib olsak, bugungi kunda kim nimadan foydalanayotganini ajrata olamiz. Ana unda keyin biz bugungi muosir ulamolarning kitoblaridan foydalansak, fikr kengayadi. Maydonda qadimdan, tarixidan boshlab bugungi kundagi asoratigacha biz bayon qilib bera olamiz. Albatta uni ham, buni ham o'qish kerak. Lekin uni tark qilib buni, buni tark qilib uni o'zi bilan kifoyalanib qolish to'g'ri emas. O'shaning uchun bizda vaqt masalasi qimmat deyapmiz. O'qiydigan kitobimiz ko'p. Hozir o'qib fundament olishimiz kerak. Bizni bu hozirgi holatimizni Atoulloh Sakandariy bir hikmatlarida xumul davri degan. Sen xumul davrini o'tmasang, xumul davrini bosib o'tmasang, meva bermaysan degan. Xumul nima? Urug' davri. Urug'ni ko'msangiz, yer ostida qancha muddat tursa, o'sha o'sib chiqishi uchun tayyorgarlik qiladi. To'g'rimi? Yetiladi, suv oladi, yorib chiqadi, keyin havoga ko'tarilib, keyin u asl ildiz paydo bo'lib, keyin tanaga, mevaga harakat qiladi. Biz hozir xumul davrimiz. Hozir hammani oldida oshkor bo'lishimiz shart emas. Bizga mashhurlik kerak emas. O'sha o'yin kulgidan uzoqroq, hammadan chekroqda bo'lsa ham, xumul davrini, ildiz otadigan davrni yaxshi foydalanib olishimiz kerak. O'sha muosir ulamolarimizdan birini mana Said Fuda degan hozirgi asr ulamolarimizni aqida borasidagi eng peshvolaridan. Alloh muhofaza qilsin. Bularning kitoblarini ko'rish kerak. Shu tahoviyga sharh yozibdilar, juda ajoyib. Mashlarni ko'rish kerak. Bular o'sha qadimdagi ulamolarni, hozirgi muosirlarini qatta nima foydalanayotganlarini ko'rsatgan. Keyin undan tashqari siyosiy ma'noni ham chetga qo'yib qo'ymaslik kerak. Siyosiy ma'noda musulmonlar qanday vaziyatda? Masalan, Hindistonni Angliya bosib olgan paytida nima maqsadlar bilan Hindistonda toifalarni rivojlantirgan? Ba'zilar ham mubolag'a qilib aytadi, butun dunyodagi toifalarning ildizi Hindistonda bo'lgan. Hindistonni bosib olib Angliya o'sha yerda shakllantirgan. O'shadan chiqqan hammasi. Shuning uchun bugungi kundagi ulamolarning eng peshlari qayerda? Hindistonda. Chunki muxolifatga qarshi bizi o'zimizning ulamolarimiz ham maydonda, bahs maydonida chiniqib ketishgan, o'tkirlashib ketishgan, shakllangan. Bor, atrofida bor. Unga qarshi urush kerak bo'lgan dushman bor. Biz hozir xayoliy ba'zi narsalarni ko'ryapmiz, lekin o'sha dushman kirib kelyapti sekin-sekin. O'zbekcha gapirib kirib kelyapti. Tangrichilik deganini da'vat qilayotganlari bor. Bu o'zi hayotni tamomiyla rasvos chiqib ketgan odamlar. Umar Turkistoniy deb yozib olgan bir bola bor. Og'zi bilan orqasi bir xil. Umuman rasvo odamlar, shular tangrichilik, turkiylik, millatchiligini targ'ib qilib yotibdi. Pul orqali pul tikishyapti ularga. Qur'oniylar, biz besunnatlar deyapmiz, sunnatni inkor qiluvchilar. Mustashriqlar deyapsiz, mustashriqlar bular ilmiy asosda o'rganib, o'shalarga yem beradiganlar. Dalil top beradi. Qur'onda mana bu oyatni manaqa talqin qilsang bo'ladi, hadisni manaqa talqin qilsang bo'ladi qilib ularga malzama, ya'ni lozim bo'lgan narsalarni qilib berishadi. O'sha narsaga biz tayyor bo'lish uchun eski qadimgi kitoblarimizni ham, bugungi kitoblarimizni ham albatta astoydil o'qishimiz kerak. Ya'ni haqqini ado qilishimiz kerak. Haqqini ado qilsak, ixlosli bo'lsak, bizda bitta yutuq tomonimiz bor, aytaymi? Haq yo'lda ekanligimiz aniq.
ahli sunna val jamoa ideologik jihatdan ham pratik ya'ni tajriba jihatdan ham maydonda g'olib bo'lib kelayotgan jamoa. Biz shu jamoani kitoblarini o'qiyapmiz. Shu jamoaning qurollari bilan qurollanyapmiz ilmiy ma'noda. Tarixda bu jamoa yengilmagan. La tazalu ta'ifatun min ummati zohirina alal haq. Haqda g'olib bo'lib boradigan bir ummatim hech qachon zoyil bo'lmaydi. Mana shu ummat. Ahli sunna val jamoa ittifoq qilgan ulamolar. O'sha jamoadanmiz biz. Demak, g'alaba aniq. Ya'ni biz g'alaba qilmaymiz. Bizning jamoamizni ideologiyasi tarixdan g'alaba qilib kelgan qiyomatga qadar g'alaba qiladi. Yutishingizni bilganingizdan keyin chekinmaysiz-ku. Qochmaymiz-ku, to'g'rimi? Faqat yutqizib qo'yayotganlarimiz maydonda javob bera olmay qolyapsiz, bahs maydonida ular bilan ilmiy ma'noda kuchingiz yetmayaptimi? Manda sizda, manda ayb. Chunki matnni to'g'ri tushuna olmayapmiz, yaxshi o'qimaganmiz, vaqtida o'zimizni o'zimiz qurollantirmaganmiz. Mana bu javobgarlik bilan. Shu narsaga e'tibor bo'lishimiz kerak. Yaxshi, o'sha savolni to'g'ri beryapsiz. Mustashriqlarning usullarini ham o'rganishimiz kerak. Psixologiyani o'rganish kerak. Balog'at juda yaxshi kerak bo'ladi. Keyin so'z, nutq madaniyati. Nutq madaniyati ham yozuvda yaxshi shakllanadi. Yaxshi nutq odamlarining ma'ruzalarini mana hazrat aytardilar. Arab diktorlari bor-ku. Arab diktorlarini ko'proq eshitib, o'shalarni gaplarini yozish kerak. Misol uchun so'zlarni foydalanish, badiiy adabiyotni ham o'qish kerak. Masalan, Abdulla Qodiriyni o'qish kerak albatta, so'z boyligiga, cho'lponni o'qish kerak, she'r o'qish kerak bularni. Bular bizni shakllantiradi. Hamma vasilalar, hamma vositalar asl maqsadga xizmat qilish kerak. Biz vositani o'zida qolib ketmasligimiz kerak. Bu o'qiyotgan narsalarimiz nima o'zi vosita bular? Asl maqsad Allohning roziligi, Allohning diniga xizmat qilib qolish bo'lish kerak. Asl bo'ldimi? Ya. Qancha bor? Asl bo'ldi deb yozishyapti kimlardir. Xo'p, nima savol yana? Oz kecha kunimizda zada misol zana yoshingizdan misol qatlanib juda misol bir-biriga savol berish, misol domlalarni masjid imomlariga ko'pchilik sayozligi sababli keyin mana shu oxirgi vaqt 20 yil ayniqsa 15 yil internet nimasi bo'lib ketdi. Har xil misol chetdan turib olib O'zbekistonga naqd kelayotgan mana bor. Asosiy misol ilm anaqa eng ko'p O'zbekistonda anaqalarni ham ichida, xalq ichida ham misol aylanib yuradigan bo'lsa Abdulla Qorakan misol. U Abdulla Qorakan misol ma'ruzalari qanchalik misol ularni xizmatlari bizani dinimizda xalqimizga qanchalik manfaatli yoki ularda ham bir bizani savob ya'ni idora shaklida bir diniy nimamizda ziddiyat bo'lgan o'rni bormi yo'qmi ularni eshitib manfaat topish mumkinmi yoki ziyon bo'ladi ular. Xo'p, chunki yosh qatlam xalq bor-ku misol bizlar bilan imom domlalardan yoki bizdan misol savol qilib javob olib qanoat qilmagan qatlam juda ham ko'p qatlam Abdulla Qorakan ma'ruzalaridan eng ko'p ta'sirlidir. Ya'ni boshqalar bilan ularni eshitib yoki ulardan iqtibos olib yoki ulardan imomlar eshitib gaplarni. Savol bo'ldi, savol. Savol tushundim. Talabaning savoli emas bu. Oddiy bir ko'chadagi hech narsani o'qimagan prosta shu bir gapni so'rab qo'yadigan savol bo'ldi. Men aytayotgan maqomdagi saviyani ko'rsatmayapsiz. Siz o'tirgan joyingizni, kimligingizni bilmayapsiz. O'sha Abdullo domlani eshitayotgan odamlar, ulardan iqtibos olayotgan odamlar haqni eshitayotgan bo'lsa gap yo'q, Alloh quvvatlantirsin. Agar o'sha orqali nimadir adashib ketayotgan bo'lsa, siz aytmoqsiz. Nimaga siz o'sha odamlarni o'rnini to'ldirmaysiz deb men hozir tillarimdan tuk chiqdi gapiraveraman. Tushundingizmi? Siz bilan biz kimligimizni, qadrimizni bilishimiz kerak. Siz bu dargoh bilasizmi, butun dunyoga ustunlarni yetkazib chiqargan. Abdulloh domla biz hali aytdik, Muhammad ibn Abdul Vahobni ham musulmon hurmati bilan eslaymiz. Qilgan ishini ulamolar xavorij degan bo'lsa xavorij deymiz,
Ya'ni jumhur kimdir uni to'g'ri tomonni aytgan bo'lsa, u tomonni to'g'ri deymiz. U bizni ommaning saviyasidan ko'ra biz o'sha ommani eshittira oladigan maqomga o'tishimiz kerak. Bizni O'zbekistonda hozirgi kunda davlat sistemasi, mahalla aytdim, siyosatni ham bilishimiz kerak degani musulmon talaba talabalarga eskitdan ikkita ilmni muhim farzi ayin deyishgan. Bittasi din ilmlari, ikkinchisi tibbiyot degan. Odam kasal bo'lib qolsa o'zini davolab ilm o'qish kerak-da. Kasal bo'lib qolsangiz ham ilm o'qiy olmaysiz, dinni yaxshi bilmasangiz ham oldinga yura olmaysiz. Hozir uchinchi fan ham bor. Siyosat. Siyosatni bilishingiz kerak. Qayerda o'tiribsiz? Qaysi jamiyatda yashayapsiz? Svetoforda qizil yonsa to'xtash kerak. Yashilda o'tib ketmas, o'tishga yurish kerak. Mana bu narsalarni bilishimiz kerak. Qonli, farosatli inson bilish kerak. Buni bugungi ulamolar nima deyapti? Voqealik ilmi deyapti. Voqealikni bilish kerak. Hozir diniy qo'mitada ekspertiza guruhi bor. Ekspertiza guruhida davlat ma'lum bir toifadagi odamlarning suhbatlarini jinoiy malakalagan. Masalan, mendan so'ramagan, sizdan so'ramagan, ular o'zlari qandaydir mutaxassislar orqali bu xulosaga kelgan. Bular ichida Abdulloh Buxoriy, Sodiq Samarqandiy, Abdulloh Zufar, yana shu Abdulloh domla, o'zi Abdug'ani o'shlik. Bularning ro'yxati bor. Suhbatlarining ichida hammasiningida to'g'ri gap bormi? Bor. Xatosi ham bormi? Bor. Bor. Lekin omma, jamoa, ularni eshitayotgan jamoalar ularni eshitayotganligini doim so'raydi. Palonchini eshitsak bo'ladimi? Pistonchini eshitsak bo'ladimi? Bu savolni berayotganlar talabalar emas. O'shanga shu gapni gapirdim sizga. Biz o'sha ma'lum million odam ichidan ajratib chiqqan odamlarmiz. O'sha gapni biz to'ldirishimiz kerak. Biz o'zimiz haqiqiy ma'noda ulamolarimizni ilmlarini yetkazishimiz kerak. O'sha maydonda o'tiribmiz biz. Imomlarga savol berib, yetarli, qoniqarli javob ololmayotgan degan gap ham nisbiy gap bu. Ba'zi odam umuman qoniqmaydi. U xohlagan narsani gapirib bermaguningizcha qoniqmaydi. Buni ham e'tiborga olishimiz kerakmi? Olishimiz kerak. Qoniqtiraman deb u aytgan xohlagan gapni gapirib berishim kerakmi yoki? Yo'q. Yo'q, ba'zan ba'zi narsadan voz kechiladi. Asl maqsadga erishish uchun ba'zi narsalarga, masalan, maqsadga ketyapmiz, ko'chamiz loy. Yangi kiyimlarimiz bor. Loy deb yurmaymizmi ko'chada? Maqsad kerak emasmi? O'tiraveramizmi o'tirgan joyimizda? Maqsadga yuramizmi? Yuramiz. Lekin loy bo'lamiz endi. Ozgina o'tadi shu ko'chada, endi shu ko'chadan yurgandan keyin loy bo'lish kerak edi. Loy deb ustimizdan kulgan odamlarga e'tibor qaratursak bo'lmaydi, maqsadga yeta olmaymizda. Tushundingizmi? Ba'zi narsalardan kechiladi. Ba'zan sunnatdan kechiladi. Sunnatni qilmay turiladi. Ba'zan ba'zi ma'nolarda Qur'onning buyruqlarini qilmagan Hazrat Umar radhiyallohu anhu. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Oyatmi? Buyruqmi? Farzmi? O'g'ri erkak, o'g'ri ayol o'g'irlik qilsa, nima dedi Alloh taolo? Faqta'u dedi. Kesinglar ikkala qo'lini dedi. Hazrat Umar Madinada ocharchilik bo'lganda nima qildilar? Kesmadilar. Oyatga qarshi yurdilarmi? Yo'q. Voqealikka qaradilar. Voqealik o'zi davlatni o'zini zimmasidagi vojiboti edi odamlarni to'ydirish. To'ydira olmaqaydi, ular qonni miqdorida o'g'irlik qildi. Ham o'g'irlikka majburlab, ham qornini to'ydiraman, qo'lini ham kessak bu zulm bo'ladi dedi. Shariatning maqsadlarini bilishimiz kerak. O'sha maqsadlar yo'lida keyin matnlardan foydalanishlikka Alloh taolo ruxsat beradi. Mujtahidlarni ham hammasini usuli shu. O'sha narsaga e'tibor berishimiz kerak. Alloh taolo dinga xizmat qilayotgan yer yuzidagi hamma musulmonlarga o'zini joyida, o'zini makonida gap bo'lishi mumkin emas. Yevropada shunaqa ulamolar bor, fatvolar bor. Masalan, it boqish. Bizda it boqishlik nima? Man ikkitana kalban faqad habita amaluhu. Hadis turibdi. To'g'rimi? Kim it boqsa, amali habata bo'ladi. Buni aytamiz, to'g'rimi?
Yevropada ulamolar fatvo bergan. Odamlar yolg'iz qolib ketyapti, uyida hech kimi yo'q, qo'riqlaydigan yo'q, nima qiladi? Itib oqsam bo'ladimi, so'rayapti Yevropaning odamlari. Ularga o'sha ulamolar nima deyapti? Bo'ladi deyapti. Fatvo o'sha makonga, o'sha zamonga, o'sha davrga joriy. Bayram masalalari, bayram masalalari. Yevropada tamomila xristianlar bilan yashayapti odamlar. Qo'ni qo'shni o'g'li bilan o'g'li maktabga boradi. Uni hayit bayramida ular kelib musulmonlarni tabriklaydi. Ha, musulmonlarni juma kuni bayram bilan ular muborakbod qiladi. Shunda so'rashyapti endi insongarchilik, odamgarchilik biz g'od deb o'tib ketyapmiz. Ular bizga insoniy muomala qilyapti, biz ularga ularni bayramlarda indamayapmiz. Nima desa, yo tabriklayinglar deyapti ulamolar. Ahmad Zarqoga o'xshagan, Mustafa Zarqoga o'xshagan, Yusuf Qardobiyga o'xshagan ulamolar aytibdiki, Yevropada muomalani ko'rsatinglar, xulq bilan musulmon xulqini ko'rsatinglar. Bular nima uchun aytilyapti? Biz o'z davrimiz, o'z joyimiz, zamonamizga muvofiq dinni, o'zimizni yemoq-ichmoqimizdagi halol-harom masalalar, tibbiyotimizni va siyosatimizni bilishimiz kerak. Bir ishni qilyap, bir gapni gapirayotganimizda uning natijasini farosat bilan o'lchab ko'rishimiz kerak. Nima bo'ladi shu? Mana shu gapni gapirsam nima bo'lishi mumkin? Mana bu narsa bo'ladi. Foyda musulmonlarga ha, gapirish kerak. Zarar o'zi to'g'ri gap. Gapingiz to'ppa to'g'ri. Lekin orqasidan nima kelib chiqadi? Zarar kelib chiqadi. Ro'mol masalasi. Nima bo'ldi ro'mol masalasida? Mashatta birorta odam iymonidan voz kechmaydigan odamlarmiz-ku biz. Hech kim aytmaydi-ku ro'molsiz qizlar xotinni uraversin demaysiz-ku, to'g'rimi? Ha? Sanlar ro'molni gapirmayapsan deb janjal qilib to'polon qilib chiqqanlar hammasi ayollarimizni o'sha ro'molga qarshi qandaydir klanni oldiga dushman qilib qo'ydi. To'g'rimi? Ilgari e'tibor bermay turgan jabhaga butun boshli odamlar kelib, e'tibor qilib qaratib, endi nazoratga oldi. Nima bo'ldi? Haqqi gapiryapman deb zarar berdimi? Zarar berdi. Inshaalloh bu ham o'rniga keladi. Biz hech qachon u Alloh farz qilgan narsani inkor qiladigan odam emasmiz, lekin gapirayotgan gapingizda ummatni nomida men haqqi gapiryapman deganda o'ylab gapirish kerak. Buning natijasi nima bo'ladi? Ertaga bundan nima natija keladi? Aqidada gap bor, shu keladi. Sharhlarda keladi. Bir odamga bir savolni bersangizda, undan kufr gap chiqishligini aniq bilsangiz, o'sha savolni berish harom. Chunki uni kofir bo'lishligiga sabab bo'lasiz. O'layotgan odamga la ilaha illalloh degin demaydi. Nimaga? O'lim talvasasida jon og'irda turgan odam bor ekanligini deyvorsa, iymonsiz ketib qoladi. Bormi shu gap? Bor-ku. Holatga qarash kerak, o'layotgan odamni oldida u eshitilar darajada la ilaha illalloh deb turaverasiz o'zingiz. Ayt shuni deb uni majburlamaysiz. Nimaga? Noto'g'ri reaksiya bo'lib ketishi mumkin. Mana shu narsani bilish kerak. Bu domlalarimiz boshqa dunyo bo'yicha musulmon ummati bizni iymondosh birodarlarimiz. Lekin biz qayerda o'tiribmiz? Esdan chiqarmaylik. Qadrimizni bilaylik deyapman. Biz maqtanish ma'nosida emas, ibrat ma'nosida emas. O'rta Osiyoda yagona bo'lgan ta'lim markazida o'tiribmiz. Yagona, saviyasi yagona. Buni biz bilishimiz kerak. Ertaga sizlar chiqqaningizda hammasiga quloq soladi. Oliy ma'hatni talabasi chiqib olib, Abdulloh domlaning ma'ruzasini eshitsam bo'lar ekanmi deb tursa, juda kulgili bo'ladi. Juda ham kulgili bo'ladi. Ularni kamsitish emas bu, lekin bu ma'noda ham. Ikkinchi ma'noda hozirgi kunda shunaqa vaziyat. Bo'ldi kimmidir, masalan, chegaradan kirib kelayotganda telefonida shu narsa chiqsa, o'sha birodarimizga zarar degan. Zarar yetadi, buni yetkazib qo'yishimiz kerak. O'sha o'rinni to'ldirishimiz kerak. Inshaalloh shunaqa vaziyatga, shunaqa holatga harakat qilishimiz kerak. Yana nima savol? Hozir yo'q, ma'sul.
Ha, ketkimiz kelyapti. Mayli. İnşallah dua qilamiz. Bo'lmasa Alloh taolo barchalarimizni o'zi haq yo'lda sobit qilsin. Bu suhbatlarimiz inshaalloh davom etadi. Takliflar bu bizda to'lqin birodarimiz bor, anaqa Telegram internet bo'yicha. O'shalar bilan dardi, g'ami, harakati bor. Kelajakda inshaalloh shunaqangi katta bir xizmatni ko'zlagan birodarlarimiz bo'lsa, uchrashinglar. Telegram bot qilib qo'ydik o'zaro anaqa qilib shu hadislardan tarjima qilib iqtiboslar, salaf ulamolarni mavzularidan ijtimoiy tarmoqlarni rivojlantirish uchun harakatimiz bor. Qissa qo'shinglar, inshaalloh ajr bo'ladi. Xolis, samimiy, hech kimga o'tda qandaydir bir moddiy yoki qandaydir obro va'da qilinmaydi. Samimiy, xolis Alloh uchun xizmat qilaman deganlar bo'lsa, inshaalloh birlashaylik, birga yashaylik, xudo xolisa. Alloh taolo o'zi bu harakatlarimizdan ham kishi o'z ulamolarni qilgan ish qoldi bir ajr bo'lgan. Albatta, albatta. Har bir o'sha Qur'on bilan jihad ma'nosi qiyomatgacha tugamaydigan jihad. O'sha jihadni mujohidlari sizlar. Biz ham shunga umid qilamiz. Inshaalloh shu yo'ldagi har bitta harf, har bitta kalima haq yo'ldagi eng katta jihad hisoblanadi. Ahmad ibn Hanbalning gaplari bor. Ahmad ibn Hanbalni kofirlarga muqobil turishdan ahli bid'atga muqobil turish kuchliroq, ajr balantroq umid qilaman deganlar. Chunki ahli bid'at ichkaridan yemiradi. Islom ummati hech qachon tashqaridagi kuchdan yengilmagan. Faqat ichkaridan yengilgan. O'sha ichkarini biz sof ushlasak, aqidamiz, maslagimiz mustahkam tursa inshaalloh غلبة قلامس. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله. اللهم علمنا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك. السلام عليكم.